Koronavirus so'zsiz jiddiy global muammo. Xitoyda paydo bo'lgan virus atigi bir necha hafta ichida 97 davlatga tarqadi. 110 mingdan ortiq odam xasta, 9 mart holatiga 3835 kishi vafot etdi. Koronavirus yana qayerda tarqabdi? Qancha odam o'libdi? Nima bo'libdi? Nima qo'yibdi degan xabarlardan tushkunlikka tushib qolish hech gap emas. Ammo 21 asrda yashayotganimiz, virus yuqqan taqdirda ham undan shifo topish imkoni ko'proq ekanini unutmasligimiz kerak. Dunyo olimlari yangi koronavirus haqida bir necha umidbaxsh faktlarni to'plashdi. Mana ular. Birinchisi, biz virusning nimaligini bilamiz. Uxanda rasman tarqagan 31 dekabrdan atigi 7 kun o'tib, o'tkir pnevmoniyaga olib keluvchi virus aniqlandi. 3 kundan keyin esa uning genetik ketma-ketligi ma'lum bo'ldi. Misol uchun, SPID xastaligi birinchi marta tarqagan 1981-yilda uning nimaligini aniqlash uchun 2 yil ketgan edi. Shuningdek, koronavirusning tabiiyligini ham bilamiz. U ko'rshapalakda topilgan virusga aloqador va mutatsiyaga uchrashi mumkin, garchi ko'p bo'lmasa ham. Ikkinchisi, virusga qarshi test mavjud. Hali 13 yanvarda, ya'ni virusning genetik ketma-ketligi aniqlangandan atigi 3 kun o'tib, tashxis qo'yish uchun ishonchli test ishlab chiqildi. Testni Berlin universiteti mutaxassislari London, Rotterdam hamda Hong Kongdagi hamkasblari yordamida ishlab chiqishgan. Uchinchisi, virusni jilovlash mumkin. Xitoyning keng miqyosdagi karantin va cheklovlari ish berayapti. Xitoyda virusni yuqtirganlar va o'lim hollari kundan-kunga kamaymoqda. To'rtinchisi, yuqtirish osonmas. Agar ehtiyot bo'lsak, albatta, va virusni osonlik bilan o'ldirishimiz mumkin. Agar harakat qilsak, tabiiyki. Qo'lni tez-tez va yaxshilab yuvish virus yuqishining oldini oladi. Dezinfeksiya qiluvchi odatiy vositalar yaxshi ishlaydi. Yuqtirish uchun siz koronavirusga chalingan odam bilan birga yashashingiz yoki yo'talish, aksirish yoki yuzma-yuz kontakt natijasida virusni yuqtirgan odam bilan 2 metr masofada 15 daqiqadan ko'proq muloqot qilgan bo'lishingiz kerak. Ko'chadan o'tib ketayotgan odam haqida gapirmayapmiz. 5. Ko'pgina holatlarda koronavirus simptomi mutadil, yoshlarning yuqtirib olish xavfi juda kam. Virus yuqtirganlarning faqat 5%ning hayotiga jiddiy tahdid bor. Epidemiya borayotgan paytda o'lim darajasini aniq hisob-kitob qilish mushkul, ammo hozirga qadar eng aniq nisbat bu 1.4%. 6. Har kuni minglab odamlar tuzalmoqda. 7-si va asosiysi, hozirning o'zida yuzlab muolaja usullari sinovdan o'tmoqda. Fevral oyining o'zida 80 xildan ortiq dori-darmon va muolaja usullari dunyo laboratoriyalarida sinovdan o'tkazildi. Ularning aksari boshqa o'xshash viruslarga qarshi yaxshi natija ko'rsatgan va hozirning o'zida koronavirusga chalinganlarga nisbatan qo'llanmoqda. Bu dori-darmonlarning ayrimlari sun'iy aql yordamida kashf etilgani esa yana bir bor dunyo virusga qarshi kurashga har doimgidan ham tayyorroq ekanining belgisidir.